yaqinda men haqimda har xil gap so'zlarni chaynay yurgan bir ikkita bir tinga qimmat san'atkorlar ko'rib qoldim endi ularga nima ответ qilmaysiz ответ qilmaysiz deyishdi Men ularga atvet qilishdan uyaldim chunki ular mani reytingimdagi emas anavi Rahmatullayev deganlari Endi otini bilmayman desam ham bo'ladi chunki uni otini xalq ham bilmas ekan uyat undan ko'ra manga internetdan man lekin internetdan chiqib olib karli degan bola emasman любой joyda u bilan gaplashib olaman oldin ham gaplashib olganman u ho'p bo'ldi o'rtoq beshni olib orqangdan gapirmayman degan isqirt hali ham gapirib yuribdi lekin kimligini uni hamma bilib qo'ydi o'zi ham bilib olsin lekin bir tiyin qimmatsan shuni bilgin и san bilan любой joyda kelinlaring kimni olib kelasan qizig'i yo'q xohlasang tanish bilishlaringga borib <laughs> yani syomkalar qildir nima qildir boshqa qo'lingdan keladigan ishlaring boru san kirsan iching kir sandakalarga bir tiyin o'shani o'zingi ichi ichingdan his qilib yashashingni xohlayman а ko'rib qolgan joyingda mazangni qochirolmay san s tushundingmi